Assalomu alaykum Ummat TV kanalining aziz tomoshabinlari va mehribonlari. Bugun Ummat TV kanalida har doimgidek shodlik ko'rsatuvi. Shodlik ko'rsatuvimizning navbatdagi mehmoni Igam Nazar Otajonov bo'ladi. Ya'ni Igam Nazar Otajonimiz bugun 63 bahorini qarshilamoqda. Shu munosabat bilan Rossiyada mehnat qilib yurgan jonajon o'g'illari, ya'ni Uchqun aka nomidan biz buyurtma qabul qildik. Ve bugün ana şu otajonimizni 63 bahorlari bilan siz azizlar bilan birgalikda xonadonlarga tashrif buyuramiz. Hayitgacha Ummat TV kanalining shortlik ko'rsatuvimizning bosh hamkori Gulasal sovg'alar do'koni bo'lib, Gulasal sovg'alar do'konida har qanday bayramlaringiz, tadbirlaringiz uchun xohlagan sovg'alaringizni xarid qilib, arzon narxda xarid qilib, olib borib tabriklashlaringiz mumkin. Marhamat. Ekranımızda telefon rakamlarını çıkarıp koyduğumuz qo'ng'iroq qilib buyurtma ham qilishingiz mumkin. Bugungi otajonimiz Igam Nazar otajonimizning 63 bahorlari bilan siz azizlar bilan birgalikda va Uchqun aka nomlaridan xonadonlarga tashrif buyuramiz. Kanaldan yiroqlashmay oldi, tuzatishda davom eting. Biyaqa zo'r bo'ladi. Men ketdim. Va nihoyat Igam Nazar akani xonadonlarga tashrif buyurdik. Birgalikda tabriklaymiz qani. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimi? Assalomu alaykum. Siz yaxshimi? Do'stimizni tug'ilgan kunlaringiz bilan. O'g'lingizlar, o'g'illaringiz nomidan, hamda kelinlaringiz nomidan Rossiyada Uchqun aka bor ekanlar, o'g'lingiz. Chin katta tabrik. Va mana bir guldasta ham sizga ekan. Salomat bo'ling. Rahmatli xolajonimni umrlarini, qolgan umrlarini sizga bersin. Ularim sog' bo'lib 100 ga kirganingizda mana shunday nevaralar, evaralar davrasida, mehmonlar davrasida nishonlash nasib qilsin. Bizga Uchqun aka murojaat qilganlarda tabriknoma yuborganlar, ya'ni mani otajonimni, ya'ni dadajonimni, sevimli dadajonimga o'qib ishtirib berasizlar mehmonlar oldida deganlar. Shuni o'qib ishtiraman. Faqat otajon yig'lamaysiz, malimi? Assalomu alaykum aziz qarindosh urug'lar va jigarlarim hamda mening tog'im bo'lgan dadajon. Sizni bugungi kuningiz, ya'ni 63 yoshingiz bilan, ya'ni payg'ambar yoshingiz bilan samimiy tabriklayman. Allohim, Allohim bizni baxtimizga sog' bo'ling dadajon. Dadajon, bugungi sovg'alar siz uchun. Siz bundan da ortig'iga arzisiz dadajon. Dadajon, siz Alloh bergan nazarsiz. Sizni Allohim o'zasizlar. O'g'illaringiz hamda kelinlaringiz barchamiz sizni tabriklaymiz dadajon. Dadajon, bizni dadajonimiz ekanligingizdan, biz sizni o'g'lingiz, ya'ni farzandlaringiz ekanligingizdan faxrlanamiz. Rahmatli onajonim ruhlari sizni va hammamizni qo'llab yursinlar. Onajonim ko'rolmay ketgan umrlarni siz ko'rib yuring dadajon. Xudo xohlasa kuni sizni har safarga yuborib Hoji Otta degan ulug' nomni taqdim etamiz otajon. Dadajonim, yana bir bor tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Umringizda to'lib toshsin baxt omad. Allohdan tilaymiz cheksiz saodat. Yaqinlar baxtiga bo'ling salomat. Tug'ilgan kuningiz bo'lsin muborak. Yana bir bor dadajon, tug'ilgan kuningiz bilan samimiy tabriklab qoluvchi o'g'lingiz
Uçkunbek. Kaç senedir? Kaç senedir? Tarihiniz, kilerleriniz normalde büyük masasına kilgen şirinlik torttu. Barça mikroller oldu. Kişinizi sorak olanlar. Kanı çoğu kilden daha ağır geliyor. Yaşaya rahmet. Dostlar yaşayın. Kanı bir gelse. İloyim akam umru uzun bo'lsin, rizqi porloq bo'lsin, ballarni oldi havasini ko'rsin. Yana shunday tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'rsin, ilohim. Sog' bo'lsin, baxtimizga omon bo'lsin, ilohim. Hamisha omad kelsin, ilohim. Akam umru uzun bo'lsin. İloyim ishi har doim omadiga yursin. Ballariga bosh qosh bo'lsin. Kimchami joylari jannatdan bo'lsin. Qolgan umrini senga bergan bo'lsin. İloyim uchqin ham sog' salomat bo'lgan uchqin jon. Ishinga omad. Rahmat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Akajonim iloyim yuzga kiring. Otamni o'rniga ota bo'ling bizga. To'ylarimizda xizmat qiling. To'y uylarimizni to'g'rida o'tiring. Ballaringizni nimasiga sog' salomat bo'ling. Nevaralaringizni, ballaringizni orzu havasini ko'ring. Shuni qatorda hammamiz ham sog' salomat bo'laylik. Hamma yoshlar iloyim qo'shgani bilan qo'sha qarsin. Yosh balachalarimiz hammasi katta bo'lsin. Bugungi mana shu muborak kunlarda 63 yosh payg'ambar yoshlarida dadajon men chin qalbim bilan sizni tabriklayman, yuzga kiring. Siz bor ekan mana biz yashaytimiz, xudoga shukr. Qanchalik yordamingiz bo'lsa, xudo ham sizga shuncha yordam bersin. Rahmat dadajon, mana shu yoshga kirib shunchalik rizqimiz bor ekan, sizni nimangiz bilan, yorug'ingiz bilan yuramiz dadajon. Umringiz uzun bo'lsin. Hamalarin kigalarin uchun xush kelibsizlar. Dadajonimizni 63 yosh payg'ambar yoshlari bilan chin yurakdan tabriklayman. Uloyim mana ham dadamni qolgan umrlarini sizga bergan bo'lsin, xudoyi. Sizni tug'ilgan kuningiz bilan 63 yoshlik payg'ambar yoshi bilan sizni tabriklayman. Baxtimizga sog' bo'ling, ilmimizga kiring. Assalomu alaykum bobo, siz hammada bosh bo'ling. Ilon ulmi ilon. Assalomu alaykum bobojon. 63 yoshli tug'ilgan kuningiz payg'ambar yoshi bilan sizni tabriklayman. Baxtingiz hayot hayot. Har doim sog'-salomat bo'ling. Iloyim, ashi oila Natiba ocham bu kunlarni ko'rmasdan ketdilar. Natiba ocham ham umrlarini sizga qo'shib bergan bo'lsin. Assalomu alaykum bobo. Alaykum assalom. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Yashang qizim. Doim yuzga kiring. Bobo, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. 100 yoshdan o'ting. Baxtimizga sog'lik. Yashang.
Yana bir bor Oma TV kanalı barcha tomoshabinlaringiz nomidan hamda mana shu mana shu yerda o'tirgan qarindosh urug'lar, nevaralar, kelinlar, o'g'illar nomidan siz uchun yurakdan tabriklaymiz. 63 yoshingiz muborak bo'lsin. Mana shunday o'g'lingiz uchun akadan kutganmidingiz mana shunday bugungi sovg'alarni? Kutmagandingiz-a? Marhamat, sizni kuzatib turibsizlar uchun aka. Aytayotgan gapingiz bo'lsa, marhamat aytishingiz mumkin. Rossiyadagilarga salom aytishingiz mumkin, marhamat. Bütün cihaz sağ salamat bu yöne kat diye söylereyim. Rahmanlı. Bizlere sağlığınız mı bakalımız? Sağ salamat var, sağ salamat giyin oğlum. Biz kursağımız sana. Bütün cihaz. Bütün cihaz. Bütün cihaz. Rahmanlı. Bütün cihaz sağ salamat giyin oğlum. Rahmanlı size gel. Utkunca sağ bugün salomat bugün iloyim omat yor bo'lsin. Erkinjon san ham sog' bo'lgan. Dadangni baxtiga balam. Qatti yursalaring ham sog' bo'linglar. Ison omon ballaringni aldiga. Yaxshi ishlab qaytib kelinglar ballarim. Omat sizlarga yor bo'lsin. Rahmat sizlarga. Sizlarga ham rahmat. Sizlarga sog'lom tur tomib qolasiz. Jamlik bo'lsin. İşleriniz hem az olmadı bu sizlere. Biz hem sağ salamat yürüyün. Rasyide yürüyen bahçe uğurları ki sağlı salamatı dilerimiz. Aynısı uçkanakamız ki bahçe olmadı ve kanallı muhtisleri Tomaşı Biller normadan uz minnet doğruçiliğimizi bildirip kurarız. Uz oda bu sileyem. Uz otocanlarını bana şunu da yakılıp darılarda şodliklerle ki şodlik ulaşıkı nasıl kıldı. Yana bir bor Oma TV kanal nomidan uchxonaka sizga uzoq umr, sog'lik, salomatlik tilab qolamiz. Otajon, sizga bundan beri yanada quvonchlikka quvonch. 100 yoshingizga kirganingizda ham yana mana shunday dabdursa kirib kelaylik. Otajon. Rahmat.